Andijonda 11 sinf o'quvchisi jaraga olingan Spark mashinasida 4 nafar sinfdoshi bilan yo'l transport hodisasiga uchradi. Bu haqida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi xabar berdi. Rulda bo'lgan o'quvchi mashina boshqaruvini yo'qotgan va chetda to'xtab turgan yuk mashinasiga borib urilgan. Buning oqibatida maktab o'quvchilaridan biri vafot etgan, qolganlari shifoxonaga yotqizilgan. Dastlabki surishtiruvlar davomida avtomashinada 5 nafar maktab o'quvchisi borligi ma'lum bo'ldi. Ulardan bir nafari yo'l transport hodisasi oqibatida halok bo'lgan. O'quvchilardan 2 nafari o'sha kuni maktabga dars mashg'ulotlariga borgan, 3 nafari mashg'ulotlarga kelmagan darsga. Aniqlanishicha, haydovchi yigitni mashina boshqarishga hech qanday hujjati bo'lmagan. Shu kuni o'quvchilarning 3 nafari maktabga bormagan, 2 nafari esa darsdan qochib chiqqanligi aniqlangan. Ota-onalarning e'tiborsizligi va yoshlarning qiziqqonligi bir insonning o'limi bilan yakunlandi. Hozirda mazkur holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda.